Bir yigit to'g'ri yo'ldan ketayotgan ekan. Uni botqoqqa itarib yuborishibdi. Har qancha urinsa ham botqoqdan chiqa olmabdi. Oradan oylar, yillar vaqt o'tibdi. Uni o'lib qolmasin deb ovqat qoldiqlaridan tashlab turishibdi. Evaziga botqoqdan ular uchun kerakli bo'lgan mahsulotlar, topilmalarni berib turibdi. Yalinib yolvorsa ham, yillar o'tsa ham uni botqoqdan aslo tortib olishmas ekan. Avvaliga tizzasigacha, keyin beligacha, so'ng esa bo'g'zigacha botqoqqa botibdi. Bora-bora botqoq uning burnigacha yetibdi. O'lib qolmasin deb unga arqon berishibdi. Arqon bilan tortilib yuqoriga chiqa boshlabdi. Beliga yetganda to'xtatishibdi. Sen avval burninggacha botqoqda eding. Mana endi anchagina ozodlikka erishding. Belinggacha, shunisiga shukr qilgan, debdi. Yigit ham bunga ko'nibdi. Avval burnigacha botqoqda bo'lgan bo'lsa, endi beligacha botqoqda ekan. Lekin baribir botqoqda qolaverdi.